Assalomu alaykum, yoshlar telekanalining tomoshabinlari va sizlar bilan yana uchrashib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Menga pul kerak loyihasining birinchi mavsum yarim finaliga yetib keldik va nihoyat shu kunga qadar 29 nafar yosh startap egalari o'zlarining biznes g'oyalarini mana shu sahnadan turib taqdim qilishdi va ular orasidan saralangan ishtirokchilar endi yarim finalga yo'l oldi. Yarim finalga yetib kelgan 10 nafar ishtirokchi bor va bugun biz ularning 5 nafari bilan yana o'zlarining startaplari ustida bahslashamiz, suhbatlashamiz va ekspertlarimiz har doimgidek ularning finalga munosiblarini bizga tanlab berish uchun yordam beradilar. Qiziqarli jarayonlar, hayajonli jarayonlar, bir-biridan qizg'in bahslar oldinda bizni kuzatishda davom eting. Demak, homiylarimiz Biznesni rivojlantirish banki, kichik biznesni rivojlantirish jamg'armasi hamda hamkorimiz Innovatsion rivojlanish agentligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va men mamnuniyat bilan hakamlarimizni, ekspertlarimizni tanishtirib o'taman. Erkin Otaboyev, Biznesni rivojlantirish banki xodimi. Zuhra Abdurahmonova, Britaniyaning Evideo kompaniyasi O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari, biznes startaplar mutaxassisi. Suhrob G'aybullayev, Aloqa Ventures startaplarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi rahbari. Firuz Allayev, tadbirkor. Demak, xush kelibsiz deymiz ekspertlarimizga va sizlarda mas'uliyat bosqichdan bosqichga o'tgan sari ko'payib, kuchayib boryapti. Albatta, oson bo'lmaydi. Dunyoda eng qiyin ish birovni baholash, birovga baho berish, lekin meni nazarimda bugun ham adolatli va shaffof tarzda bu ishni amalga oshiramiz birgalikda. Demak, kutib oling, yarim finalga o'tgan birinchi startap g'oya muallifi Davron Rashidov muz paketlari g'oyasi bilan. Marhamat. Yarim final bosqichining dastlabki ishtirokchisi Davron. Xush kelibsiz yana bir bor telekanalimizga. Assalomu alaykum, rahmat taklif etganlaringiz uchun. Bugun yarim final bosqichida ishtirok etayotganimdan xursandman. Biz ham sizni yana bir bor ko'rganimizdan xursandmiz. Bugun yarim final bosqichida sizni nimalar kutyapti? Nima deb o'ylaysiz? Hayajon qanaqa? Hozircha hayajon yo'q, lekin raqiblarimizni ko'ryapmiz. Eng yaxshi saralangan loyihalar ko'rilgan. Shu o'ylayapmiz, eng kuchlilar g'alaba qozonadi bugun. Final bosqichida o'tamiz, xudo xolasa. Mana shu eng kuchlilar safida bo'lasiz degan umiddamiz. Bugun sizga omad yor bo'lsin. Rahmat. Xudo xolasa o'tamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Davron, yana bir marta sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'ylaymizki, bu safar siz o'sha o'tgan safargi e'tirozlardan, tavsiyalardan to'g'ri xulosa chiqarib, o'zingizga qo'shimchalar kiritdingiz va mahsulot so'ragan edik, olib kelganingiz juda ham yaxshi bo'libdi. Tayyorsiz? Taqdimot bor. Boshladik. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi menga pul kerak loyihasining yarim final bosqichida oldin taqdimot etganimizni davomi sifatida muz paketlar ishlab chiqarish mahsulotlarini mahsulotni prototip ko'rinishida ham olib keldim. Ma'lumot berib o'tmoqchiman. Qisqacha o'sha super adsorbent polimer yordamida o'zidan sovuq oqim chiqaradigan paketlarni sanoatning ikki xil yo'nalishida oziq-ovqat sanoatida va tibbiyotda ishlatilish sohalari haqida gapirib o'tmoqchiman. Asosiy bo'lgan yangiligi o'sha oldingi qilgan taqdimotimizdan hozirgacha bo'lgan muddatda asosiy urg'uni qaratganimiz, oldin aytganimdek, mahsulot tarkibidagi kimyoviy reagent bizda ishlab chiqarilmaydi. Hozirgi mahsulotda ham endi ko'rinishdan sal qo'lbola ko'rinishi mumkin, imkon qadar o'zimizda bor reagentlardan o'sha aytganimdek Xitoydan sintez qilib olardik oldindim. Endi bu safar o'zimizda o'sha moddani sintez qilib bir necha eksperimentlardan keyin mana bu hozir bergan ko'rinishimga olib keldik. Bizani xursand qilgan tomoni o'sha oziq-ovqat sanoatida bo'ladimi, meditsinada bo'ladimi, tayyorlagan paketimiz ishlash jarayoni qanchadir muddat o'tgandan keyin erib yoki o'sha o'zini sovuq oqimini yo'qotgandan keyin
unga mexanik ta'sir qandaydir bosim yoki kimyoviy tilda tushuntirganda molekulyar qanaqadir o'zgarishlar bo'lganda hozir bu yerda ham sinab ko'rdik. U yana qayta sovish jarayoniga o'tyapti. Ya'ni masalan ushlab turganda bo'ldi mana isib qoldi yoki ishlatish jarayonida erib qoldi deganda unga qanaqadir qo'shimcha mexanik ta'sirlar bo'layotgan paytda u yana qayta o'zini sovish unga biz shok muzlatgich bilan yoki xalizilnikka qo'yib yana qaytadan muzlatib olishimiz kerak degan narsani talab qilmayapti. Bu narsa men o'zim uchun ham yangilik bo'ldi. O'sha moddani xarakteristikasidan kelib chiqadi bu narsa. U o'zini yana qayta muzlashga tiklayapti. Bu endi kimyoda endotermik jarayon deyiladi. Asosiy loyihamiz yangiligi shu bo'ldiki, o'sha reagentni biz yaratdik desak ham bo'ladi. Yaratdik, ishlab chiqardik va mahsulot sifatida taqdim qildik. Bugungi ko'rsatuvda, bugungi loyihadan asosiy so'ralayotgan narsa ishlab chiqarish jarayonini yo'lga qo'yish uchun texnologik sxemani tashkil etishga kerak bo'ladigan apparatura sxemalarini yo'lga qo'yish bo'ladi. Asosiy vazifa bajarildi deb hisoblayman. Masalan, o'zim uchun kerakli ingrediyentni ixtiro qildik. Asosiy vazifa hali oldinda. O'zim uchun. Marhamat. Savollar bormi? Byudjet o'zgardimi hozir? Byudjet qo'shimcha qo'shildi. O'sha shokviy muzlatish apparati kerak bo'ladigan bo'ldi. Bitta apparat qo'shildi. O'sha mablag' qancha? Menga pul kerak deb keldingiz. Ha, endi nimaga taqdimotni smeta qismiga o'tkazsangiz, hali qo'shmagandi u. Oldin 24 million so'ralgan. Bitta bizani qo'shimcha qo'shildi shokviy apparatimiz 7 million so'm. Qo'shildi. Shunchaki smeta tarkibiga endi bu yoqda men hozir taqdimotga qo'shmadim. O'zimning hisob kitoblarim bo'yicha bitta apparat qo'shilsa bo'ldi, texnologik bitta apparat. Hozirgi namuna necha soat turdi hozir? Qancha vaqt? Ertalab bu ertalab soat 6 da men o'zim tayyorladim. 1 soatgina muzlatgichga qo'ydim. O'shandan keyin hozir olib kelgunimcha shunaqa yuribdi. Buni bitta yaxshi tomoni moddani o'sha gel tayyorlab olish uchun upakovka qilishdan oldin moddani tayyorlab qanchadir kutib turish jarayonini o'zida u sovishni boshlaydi. Masalan, endi hozir gelni ochib bo'lmaydi-yu, qo'lni botirib ko'rib nima qilganda siz birdaniga sezasiz uni muzlayotganligini jarayonda. Davron, qarang, siz hozir pulni mahsulotni ishlab chiqarish protsessiga so'rab turibsiz-da. Lekin biznesda asosiy narsa undan keyin boshlanadi. Siz foydali mahsulot chiqargandan tashqari uni bozorda unga ishontirishingiz kerak. Sizning mahsulotingiz eng to'g'ri yechim ekanligi. Bu endi marketing qismi. Undan tashqari operatsion jarayonlarni yo'lga qo'yish kerak. Mahsulot doim kerakli vaqtda, kerakli sifatda bozor ko'taradigan narxda doim yetib borish uchun mijozga siz biznesga sotasizmi, oddiy mijozga sotasizmi? Mana shu jarayonlarga sizga pul kerak emasmi tashkillashtirishga? Bu ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi degani hali biznes muvaffaqiyatli bo'ldi degani emasmi? Bu uchun ham qo'shimcha pul kerak bo'ladi. Men o'sha oldingi loyihadan keyin o'sha aytganingizdek bozorni o'rgandim. Ya'ni bizani mahsulotimizni kimlar oladi, kimlarga kerak deb shu chetki viloyatlardan boshqa tomonlardan so'radim. Asosiy mahsulotimizni so'rayotganlar o'sha meva, sabzavot oladiganlar i qishloq joylarda ochiq zonada terib qo'yib sotadiganlar ekan va bu mahsulotimni men ko'rsatganimda, o'zimning viloyatimni ko'rsatganimda talab borligi va o'sha oldin aytganman, narxi 3 ming so'mdan deb, bu narxda bemalol sotib olishlari mumkinligini aytishdi. Men aytmoqchi bo'lganimki, marketing xarajatlari bu yerda sezilarli bo'lish kerak, chunki siz endi bitta-ikkita odamdan borib to'g'ridan-to'g'ri so'ragan boshqa 10 minglab, 100 minglab odamni bu to'g'ri qaror ekanligiga ishontirishingiz kerak. Bu sizlarning marketing xarajatlari, o'shanga smetada menimcha ko'rib chiqish kerak bu narsani. Keyin sizda Onsoro tomon nimaki B2B formatida yo'l tutish mumkin. Marketingda bu to'g'ri aytibdi Firuz. Mablag' kerak, ajratish kerak. Lekin, значит, B2B formatida o'ylab ko'rish kerak. Har xil tarmoqlar bor. O'sha tarmoqlarga murojaat qilib, takliflaringiz bilan o'sha hozirdan chiqishingiz kerak. Bizda mana O'zbekiston chiqyapti. O'zimiz mahalliy mahsulot shu yerda chiqaramiz, arzonroq tushadi deb shunaqa jalb qilishingiz kerak. Endi hozircha o'sha o'tgan safar ham aytgandim, mahsulot olib kela olmagandim. Asosiy fokusi mana shu bu safar prototip olib kelish uchun ko'rsatish uchun mana shuni chiqarishga qaratdim. U smetada o'sha aytganingizdek marketing qismini hali 14 million 500 so'mlik avtomatik qurilma nima u? Qayerdan olmoqchisizmi? Bu Xitoydan. Tepaga mahsulot solinadi, pastga tushib, qadoqlanib chiqadi. Endi hozir o'zim tayyorlaganim bu qo'lda qilingan. Tushunarli. Bo'ldimi? Rahmat. Natijalarni tez orada ma'lum qilamiz. Sog' bo'ling.
Birinchi bo'lib ishtirok etdim, birinchi bo'lib yarim finalga. Yarim finalda o'zini talablari, darajasi birdaniga sezildi. Hakamlarimiz tomonidan e'tirozlar ham bildirildi. Unga bo'lgan javoblarni ham berdim. Asosiy bizda chorak finalda talab qilingan prototip mahsulotiga bor fokusni qaratgandim va hakamlarimizni talablariga ko'ra marketing sohasini bizga yoritib berishimiz kerak bo'lgan ekan. Endi asosiy e'tibor qaratilmagan uchun ular tomonidan e'tiroz va keyingi loyihalarda bu tomonni ham hisobga olishimiz kerakligini aytishdi. Endi ko'ramiz, hakamlarimiz qanday qabul qilishsa. Navbatdagi startap g'oya muallifi Vyacheslav Li, biohimik Eco Bubble loyihasi bilan. Marhamat. Bugun yarim final bosqichida sizni ajoyib bellashuv kutmoqda. Bu bellashuvga tayyorman deb o'ylaysizmi bugun o'zingizni? Endi odam har doim tayyor bo'lmaydi. Endi kichkina maslahatim hammaga 20% har doim tayyorlash bo'lishi mumkin. Qolgan 80% bu improvizatsiya bo'lib. Endi ko'ramiz tayyorlaganini jurida kutamiz javobini. Albatta sizga omad tilaymiz bo'lmasa. Kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Xush kelibsiz. O'tgan safar nimani hidi keladi degan edim bundan? Barbaris. Barbarisni hidi keladi degan edim. O'sha narsani olib keldingiz. Hidsiz qilib olib keldingizmi? Nega? Hozir spetsifikki qildim. Hidsiz chunki allergiya, конечно. Allergiyani o'yladingiz-a, allergiyani. Bu yangilik, o'zgarish. Yana o'sha narsaning o'zi bilan kelmaganingiz birinchi siz uchun imkoniyat va taqdimot tayyor bo'lsa, takomillashtirilgan holda olib keldingiz degan umiddaman. Marhamat, vaqt ketdi. Это очень универсально, почему? Потому что, как я пишу, не потребуется ваниш, колгон, всё есть в составе. Также можно его съесть, вот также можно помыть руки в прошлый раз этот также он сейчас без запаха, мы можем применить также и запах, можем применить также и цвет, запах это уже расширение линейки. Дальше. То, что мы продажи, это всех интересует, поскольку это программа Винги Пулькер. Поэтому мы планируем заходить в очень все сектора B2G, B2C, B2B. И вот как мы планируем заходить, самый сектор B2C, это в самом конце, как мы научим весь народ. В общем, средняя наценка $0.75. Дальше. Это маркетинг-план. То есть мы заходим согласно нашей узбекской менталитета. Лучше чем как-то рекламировать, лучше кто-то соседка посоветовала дальше. Это одна из тех, как вирусная реклама. Или займемся блогерами, также телеграм-канал, инстаграм, акции какие-то проводить будем, какие-то тренинги, поскольку этот продукт новый. Сами вы можете заметить, что он не классической вариации, не классическом, ни в порошке, ни в жидком. Он именно в таком густообразном. Почему? Это концентрат. Аналогов этого продукта нету. На сегодняшний день в Узбекистане это не выпускаются аналоги, также и в России аналогов нету. Вот наша расходная смета, поскольку мы платим у вас деньги, мы можем расписать полностью, сколько у нас на оплату труда, оплату налогов, затраты сырья, инвестиции оборудования. Оборудование мы собираем сами, поскольку по нашим чертежам такого аналога линии, опять же, нету. И по нашим чертежам договорились, тоже в Узбекистане на базе ТТЗ-завода соберут лабораторию. Больно? Да, больно. Рахмат. С прошлого питчинга что изменилось? С прошлого питчинга о том, что мы начали дальше проводить тестовые испытания, поскольку мы должны... Это наш продукт, который мы изобрели новый. До прошлого питчинга, я вам скажу, мы проводили испытания трава, мазут, вино, грязь. На сегодняшний день мы ушли, как узнали, увидели нас, мы ушли больше в фармацевтику. То есть мы сейчас проводим на кровь, и также после вымывания порошка мы проводим испытания на самой ткани. Насколько он вымылся, насколько можно применять. Поскольку, если вы заметили, мы хотим зайти в детское школьное образование, там есть свои прачечные, и в Минздрав тоже свои прачечные. Поэтому мы начали эти шаги, сейчас продолжаем. На сегодняшний день вымыл кровь, и не осталось на... одежде. При низкой температуре или при высокой? Температура, момент, скажу такой, специфика самой, если посмотрите крови, она вымывается при низкой температуре. Мы делали при средней, 60. Поскольку если мы выдаем больше, сама уже физика самой загрязняемости, она запекается и въедается. Потом мы еще провели один эксперимент в качестве того, что вы говорите при низкой. При высокой температуре мы постирали детские вещи, и очень шикарно, ничего. Я вам скажу просто, даже сейчас на базе эксперимента этот порошок, если попадает внутрь, ничего не было. Вот сейчас мы за кулисами это попробовали, люди не поверили. Того, что, то есть там собрана вся биохимия, именно био. Почему? Потому что мы собирали это, тестировали на хомяках, на кроликах, на улитках. Я сам попробовал. В прошлый раз вот руки тоже видели сейчас.
Поэтому это все органика, которая моет, которая помогает. Нарх, мухом бешта фактордан биттасы, да? Озу бу альтернатив махсулотларга нисбатан нарх қанақа бўлади? 35 минг 1 килони. Тошкентда бошқа нарх, асос ташқарида вилоятда кам одамлар бор, кимда суви ҳам, сув ҳам йўқ, шунақа одамлар ҳам бор. Мана шу порошокни кам сувда ювади и юшда кам сув керак экан. То есть 1 литр битта чилек сувда полный юса бўлади. 35 минг бу тан нархми ё сотув нархми? Сотув нарх. Рахмат. Энди биз kutamiz, hakamlar javobi kutamiz. Demak, siz hakamlar javobidan hozir mamnunsiz, yengil savollar berishganidan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, yengil savol berishgani bizga yengil g'oyani bizga rivojlandi. Ko'proq pul masalasiga to'xtaldilar. Siz bunda to'g'ri javob bera oldingizmi? Masalan, sizga qancha pul kerak degan summasini. Endi biz shu savolga bugungi futbol final bo'lsa, bizga tayyor bo'luvdik. Endi oxirgacha tayyor bo'lish mumkin emas, chunki bizda oxirgacha 50% ga tayyor biz bo'ldik ma'lumotga. Demak, sizga omad tilaymiz. Finalda ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat. Demak, navbatdagi startup egasini biz juda ham yaxshi taniymiz. O'tgan safar aynan metallarning issiqlik o'tkazuvchanligini kamaytirish va korroziyaga chidamliligini oshirish mavzusida taqdimot qilgan singlimiz Mohina Muhammadjonova, marhamat. Buni qarangki, siz yarim finalda barcha o'g'ilbolalarning ichida bitta o'zingiz qiz bola sifatida qatnashyapsiz ekan, bunda sizga qo'rquv bo'lmayaptimi? Yo'q, hech qanaqa qo'rquv yo'q, hayajon yo'q. O'zimga ishonyapman. Xudo xolasa yetamiz. Albatta, biz ham sizga ishonamiz. Bugun sizga omad yor bo'lsin. Balki mana shu hakamlarning e'tirofiga sazovor bo'larsiz bugun. Rahmat, aytganingizga sa. Sizni kuzatib qo'yamiz bo'lmasa, jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mohina, yaxshimisiz? Nima olib keldingiz? Mana metallar o'sha qoplama qilingan metallarni olib keldim. Taqdim qiling. Demak, sizning startup birinchi taqdimotingiz muvaffaqiyatli yakunlangan edi, yaxshi ijobiy baholangan edi va siz bugun yarim finaldasiz. O'tgan safargi tavsiyalar asosida nimalarni o'zgartirdingiz? Shu haqida qisqagina ma'lumot berish uchun tayyor bo'lsangiz, boshlang, marhamat. O'sha o'tgan safar aytgandek, bizani mana shu ishimiz metallarning issiqlik yutiluvchanligini kamaytirish va korroziyalanish jarayonini oldini olish hisoblanadi. O'sha bu O'zbekiston sharoitida kelib chiqqan holda, masalan, yozda 40-50 gradusda, undan ham yuqori bo'lgan paytlarda ham mana shu metallarni issiqlik yutiluvchanligini kamaytirib beradi mana shu qoplamamiz. Va bu qoplama tarkibida mana shu asosan kraska, keyin uni tarkibida yana boshqa qo'shimchalar ham qo'shiladi va bular hozir biz ilmiy ishimiz bo'yicha o'sha 50% gacha metallni issiqligini kamaytirib beryapti. Ya'ni bundan tashqari ishni dolzarbligi ham mana shu hisoblanadi. Ya'ni metal konstruksiyalarini korroziyadan ko'radigan zarari bugungi kunda nafaqat O'zbekiston, balki butun dunyoda ham bu global hisoblanadi. Va mana shu qoplamani panjara, darvoza, skameykalarga bemalol qo'llasak bo'ladi. Yana bu mahsulotimizni o'sha surtish, sepish texnologiyasi orqali bemalol foydalanib qo'llasak bo'ladi. Keyin yana bu mahsulotni chet eldagi o'sha analoglari bilan ham solishtirib ko'rdik. Solishtirib ko'rganimizda Turkiyada bu mahsulot 7-8 dollarga tushar ekan. Biz o'zimiz ishlab chiqsak, 1 litri 5 dollarga tushadi. Ya'ni 55 ming, 60 ming atrofida. Xo'p, Rossiyada esa buni analogining narxi 150 ming so'm ekan. Yana bu ishimizni o'sha plus tomoni o'zimizdagi o'sha chiqayotgan xomashyolardan foydalanamiz. Hammasi mahalliy hisoblanadi. Xizmat muddati oddiy bayoqdan ko'ra qanchalik farqi bor? Xizmat muddati ko'proq kamroq? Xizmat muddati endi mana bular berilgan 5, 10, 15 yilgacha. Endi bu atrof muhit ham qarab bo'ladi-da. Masalan, yomg'irli havolarda bu 5 yilgacha bo'ladi. Agar yomg'ir yog'masa,
shunaqa nima bo'lsa 10-15 yilgacha ham cho'zilishi mumkin. Oddiy bu yoqda qancha? Sizda qanchasi? 5 yil ekan. Oddiy bu yoqda qancha bo'ladi? O'rganib ko'rgan bo'lsangiz agar. O'sha aytayapman-ku, 5 yil bo'ladi. 5 yil, 5 yil, 10 yil, 15 yil har xilda endi bu atrof muhitiga bog'liqda. Havoga. Hozirgi holatda o'sha bo'yoq ishlab chiqaradigan zavodlar va ekspertlar bilan hamkorlik qilyapsizmi yo'qmi? Ya'ni ularning fikrini oldingizmi? Endi yo'q, ular bilan biz hamkorlik qilmadik. Faqat hozirgi kunda Avazov universiteti bilan Qozog'iston hamkorlik qilyapmiz. Keyin yana mana shu metallarni o'zini bizaga MJJ'lar olib kelib berishgan. Bo'ldimi? Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Mohina, yarim finalda ishtirok etdingiz va bu galgi ishtirokingizdan ko'nglingiz to'ldimi? Ha, ko'nglim to'ldi. O'ylashimcha hakamlarning ham fikrlari ijobiy bo'ldi. Lekin sahnaga chiqqanda ozroq hayajonam bo'ldi. Ozroq tutilib qoldim, buni sezdim o'zim ham. Lekin o'ylashimcha hammasi yaxshi. Demak, davom etamiz. Navbatdagi startup g'oya muallifi Akbar Turdiboyev. Online ta'lim tizimi. To'g'risini aytsam, hozir ko'pchilik bilan tanishib chiqdim, loyiha ishtirokchilari bilan. Kutganimdan salgina kuchliroq loyihalar ekan. Bu bir tomondan yaxshi yangilik, bir tomondan unchalik yaxshi yangilik emas, chunki O'zbekistonda shunaqa loyihalar rivojlanayotganidan xursand bo'ldim albatta, lekin hozir ishtirokchilar konkurentim sifatida salgina qo'rquv uyg'otyapti. Albatta, raqiblaringiz orasidan hakamlar sizni tanlab oladi degan umiddamiz. Biz albatta betarafmiz, har biringiz bugun loyiqsiz final bosqichiga o'tishga sizga omad tilaymiz. Rahmat. Akbar, xush kelibsiz. Yana bir bor ko'rib turganimizdan xursandmiz sizni. Yarim finaldasiz. Birinchi dasturda ishtirok etganingiz adashmasam, birinchi ko'rsatuvda nimalar qo'shdingiz, nima yangiliklar qildingiz, nima o'zgarishlar bilan keldingiz? Marhamat, taqdim qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Ismim Akbar Turdiboyev, infobiznes bilan 1 yildan beri shug'ullanaman. Hozirgi loyiham bu Stadigram innovatsion studiyalar loyihasi hisoblanadi. Ushbu studiyalardan ko'zlangan maqsad ekspertlarning video dars tayyorlash qiyinchiliklarini maxsus studiyalarimiz orqali yengillashtirish va tezlashtirish. Shunday qilib ushbu studiyamiz bu kichik studiya butkacha, hajmi 1:6 ga 1:8 bo'ladi. Bemalol bitta xonaga bir nechtani solib qo'ysa bo'ladi va birdaniga bir nechta ekspertlar dars yozishi mumkin. Shunday qilib kichik va kompaktlikdan tashqari bu akustik izolyatsiya qilingan. Gapirgan gapdan aks sado qaytmaydi va shovqin, tashqi shovqin ichkariga kirmaydi. Va shu orqali tinch xonada o'qituvchi bemalol darslarni tayyorlashi mumkin. Ushbu butkalarimiz yig'ilish oson bo'lishi uchun panellardan tashkil topgan. Bemalol panellarni shunday yig'ib, hamma joyda, istalgan joyda terish mumkin. Shaxsan o'zimiz prototip sifatida terganmiz bitta, lekin panelli bo'lmagan. Joyni o'zgartirganimizdan keyin deformatsiya bo'lgan, bir joylari sinib qolgan va hokazo. Shu sababdan shunaqa panelli qilishga qaror qildik. Endi ichiga e'tibor beradigan bo'lsak, ichida zelenoy fon, yashil fon, bu xiromaki orqani qirqib tashlashlik uchun va kamera, professionalni mikrofon, chiroqlar, kompyuter va grafitski planshet bemalol istalgan darsni o'tish mumkinligi hisobdan barchasi qo'shilgan. Va bu yerda ventilyatsiya ham qo'shilgan, chunki bitta xonada o'tirgandan keyin havo kirmasligi mumkin. Shu sababdan ventilyatsiya ham bu yerda ko'zda tutilgan. Mana ko'rib turganingizdek, kamera, ikkita monitor, mikrofon va barchasi bu yerda ko'rsatilgan. Endisi bozorga keladigan bo'lsak, onlayn darslar bozori o'tgan yil o'zi 2-3 million dollarni tashkil topgan. Bu aniq statistika emas, bundan yuqori bo'lishi mumkin. Bu o'zim tanigan infoprodyuserlar va infobiznesda shug'ullanayotganlar shuncha sotuv qilganini taxminan hisoblab chiqganman. Bundan yana ham yuqori bo'lishi mumkin. Keyingisi, shunday qilib biz hozir so'rayotgan narsa bu butka komplekt. Boya ko'rsatilgan studiya komplekti, bu har birtasi примерно 6000 dollarga tushadi. Tushadi. I ugalok vebinarlar uchun ugalok. Ugalok deganda bu har bir o'qituvchi darslardan tashqari darslarni sotish kerak. Shu sababdan Instagramga reels tayyorlash uchun yoki vebinar o'tkazish uchun onlayn vebinar masterclasslar o'tkazish uchun alohida ugalok ham qilingan. Monetizatsiya keladigan bo'lsak, o'tgan safar biznes modelini o'zgartirish so'ralgandi. Sotuvlardan foiz qo'shgandik va hokazo. Hozir ko'rsatilgan xizmatlar sotuv bir soatda studiyani 300 ming so'm bo'ladi. Bu boshqa studiyalarga nisbatan 3 barobar, 5 barobargacha arzonroq. Va bunga buning ichiga barchasi kiradi. Masalan, uchun studiya, keyinchalik yana qo'shimcha haq evaziga video darslarni montaj qilib berish. Umumiy olganda bitta kursga 10 soat, 20 soatlik kursga 20 million so'm atrofida xarajatlar ketadi. Hozir ommalashayotgan studiyalar bor, Jalinga deb nomlangan.
ulardan afzalligi nimada? Uni ham bitta odam boshqaradi, bitta o'zi kirib bemalol ishlashi mumkin. Sizdagi nima tomondan yaxshi undan ustun? Birinchisi bu narx borasida, agar jalingadan foydalanaman desiz, bir soatligi 1 milliondan ortiqroq, adashmasam. Agar qisqaroq ijarasi, agar ko'proq vaqt olaman desiz, sal tariflar kichrayib, arzonroq bo'ladi. Ikkinchi ustunlik tomoni bu hammamizga qulay bo'lgan Windows tizimida ishlaydi biz studiyamiz. Ularda esa o'zini alohida Jalinga programmasini yuklab, unga prezentatsiya qilish kerak. Bu degani dasturlashtirishga aytaman desa, qanday dasturlashtirishga aytadi? O'rgatib bo'lmaydi, faqat prezentatsiya qilish mumkin. Yoki yana qanaqadir boshqa narsalar o'rgataman desa, salgina. Ko'chmaligi sizniki qulay-a? Ha, men uchinchi qulayligi ko'chma. Bo'lmasa akustik qulayligini ham aytaman. 4-inchi qulayligi arzonroq. Arzonroq. Va dars tayyorlash tezroq. Chunki birinchi o'rinda o'qituvchi ekspert ularni programmasini o'rganish kerak. Keyin esa dars tayyorlash kerak. A bizda esa Windows tarzida ishlaydigan PowerPoint ham dars o'tsa bo'ladi. Tushunali. Savollar. Bu faqat yopiq pomeshchaniya ichida yopiq bino ichida o'rnatiladi, shunaqami? Tashqarida hammi? Bitta xonaga o'rnatiladi. Bitta xonaga biz hozir rejalashtirganmiz ikkita studiya qo'yish va yana bitta ugalok bu webinarlar uchun ugalok. Hammasi bitta xonada bo'ladi. Siz shuni ko'proq ishlab chiqarib, odamlarga taqdim qilmoqchi, sotmoqchisiz, shunaqami? Juda yaxshi savol. Keyinchalik modelimiz bu studiyalarda sotish emas, ishlab chiqarib. Bu studiyalar deyib, ekspertlar deyib, keyinchalik onlayn maktab tuzish. Chunki sotuvdan ko'ra onlayn maktabda pul ko'proq. Kelajakda siz seriyali ishlab chiqarishni unchalik nazarda tutmayapsiz. Onlayn ta'lim platformasiga o'tib ketmoqchisiz. Hozircha vaqtinchalik etapda siz mana shu butkalar ishlab chiqarmoqchisiz, to'g'rimi? Yoki seriyali, misol uchun 1000 talab, 100 talab chiqaradigan nima deydi? Niyatni boshlaydi, nima qo'ymoqchimisiz? Biz ikkalasini ham olishimiz mumkin, nimaganda? Chunki hozirlik aniq maqsadingiz qanaqa? Maqsad belgilab olish kerak, chunki juda ham ko'p fokuslar bor. Fokusni bitta joyga qaratmasangiz agar birortasi o'xshamay qolishi mumkin, chunki sizning resurslar cheklangan. Cheklangan resurs bilan aynan bitta yo'nalishni, bittasini ko'targaningiz ma'qulmi demoqchiman. Shu to'g'ri aytayotganingiz to'g'ri. Bunga aniq hali xulosamiz yo'q, lekin hozir pul so'rayotgan mablag' va hozirga ishlamoqchi bo'lganimiz bu studiya arendasi. Tushunarli. Studiya arendaga beriladi, shundan daromad ko'riladi. A keyinchalik seriya ishlab chiqarish uchun bu ham muammo bo'lmaydi, chunki tayyor sexlar bor. Sex qurish shart emas. Sex to'g'risida so'rashim mumkin 1 milliardga, lekin bu kerak yo'q. Tayyor sexlar bor, bemorlardan yordamida massiv prezentatsiya qilishimiz mumkin. Siz butkalarni yasab, ijaraga berish tizimini yo'lga qo'yish uchun mablag' so'rayapsiz. Shunday. Keyinchalik onlayn kurslar platformasiga o'tish uchun o'sha mablag'lar ijara mablag'lari asosida shakllantirasiz. To'g'ri. Rahmat. Rahmat. Taqdimot uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Izohlar uchun ham rahmat. O'ylab ko'radigan narsalar ko'p. Yaxshi, qiymatli, sizga juda ham bebaho tavsiyalar berildi hozir. Rahmat. Rahmat hammaga. Oxirgi ishtirokchimiz o'zlarining startaplari nomiga hamohang tarzda jamoa bo'lib kelishgan teamwork.uz asoschilari Shahzod Mamasoliyev va Akbarjon Ismoiljonov. Marhamat. Sizda bugun biroz hayajon sezyapman, xo'sh? Yo'q, biz hayajon yo'q. Bu kunda ancha kutdik. O'zimizga bo'lgan ishonch kuchli. Sizlarga omad tilaymiz. 2 kishilik jamoalar yana bor, yarim finaldan o'tib, final bosqichida albatta g'olib bo'lasizlar degan umiddamiz. Omad yor bo'lsin. Rahmat. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Qiyofa bir xil, haqiqiy jamoa, teamwork. Nima olib keldingiz? Notebookda nima? Notebookda qilgan videolarimiz bor bitta, ikkita. Uni taqdim qilmoqchimiz. Marhamat. Marhamat. Bu yoqda ham bormi? Yo'q, men taqdimot qilib qo'yaman. Aha. Demak, siz taqdimotni siz qilasiz, ular yoqda ishlaydilar, shunaqami? Shunaqa. Boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. O'tgan safar loyihamiz taqdimot qilgandik, biz loyihamiz teamwork.uz bu freelance sohasida ish beruvchilar va ish oluvchilarni bog'lab beradigan platforma. Ya'ni bu nima degani, misol uchun sizlarga biron bir IT xizmatini bajarib berish kerak. IT-lik veb-saytni tayyorlab berish kerak, dizayn xizmatlari yoki bo'lmasa istalgan mutaxassisni topishda eng yaxshi yechimlarni berishga yordam beradi. Aytaylik, sizlar hozirgi kunda biron bir mutaxassisni topish uchun biron bir dasturchini yoki bo'lmasam o'sha aytganimdek dizayn xizmatlari, tarjima ishlari mutaxassisni topishda vaqtingizni ko'p sarflaysiz. Uni tajribasi bormi yo'qmi aniqli yo'q. Yoki bo'lmasam sizga tezkor yechim kerak, boshqa yechimlar ko'proq vaqtingizni oladi va xarajatlaringizni siz ko'proq sarflab yuborishingiz mumkin.
Bizi platforma nima qiladi? Bizi platforma marketplace. Bu yerda 25 mingdan ortiq mutaxassislarimiz hozirda ro'yxatdan o'tgan. Bitta e'loningizni joylashtirish orqali siz 100 dan ortiq talab takliflarni qabul qila olasiz. Bu sizga nima beradi? Bu sizga eng yaxshi narx, eng yaxshi sifat va eng yaxshi takliflarni qabul qilishga yordam beradi. Ijtimoiy tarmoqlarda 11 mingdan ortiq jonli obunachilarimiz bor. Mingdan ortiq katta loyihalar bajardik. Aytib o'tishim joizki, o'sha o'tib o'tgan muddat 2 oy muddat ichida biz ikkita katta startup loyihasi bizni platformamiz tomonidan tayyorlandi. Bittasi bu onlayn hamshira, yaqinda Toshkent shahrida ishga qo'yiladi. Bu xuddi o'sha hamshiralarni chaqirish xizmatini bizni platformamiz orqali tayyorlab berdik. Ikkinchisi bu taksi sohasida o'sha biron bir tog'ga yoki bo'lmasam bir eksklyuziv holatdagi sayohatlarni bajarish uchun bog'lab beradigan marketplace. Ro'yxatdan o'tgan mutaxassislarimiz soni o'sha 3 mingdan ortiq plus bo'ldi. Bu o'sha 23 mingga yaqin. Va bu mana O'zbekiston bozoridagi boshqa o'yinchilar, boshqa raqobatchilar. Shuni men qiziqtirgan savol, siz aynan qaysi yo'nalishdagi o'z-o'zini band qilganlarni qamrab olasiz? IT yo'nalishdagimi yoki o'sha duradgor bo'ladimi yoki santexnik shunga o'xshagan yo'nalishlarni olyapsizmi? Savolingiz juda ham o'rinli. Biz faqat IT sohasini qamrab olamiz. Asosiy fokusimiz masofadan o'sha bajariladigan ishlar, freelancing sohasini qamrab olganmiz. Pul nimaga kerak hozir? Asosiy o'sha masalaga qaysi yo'l qancha kerak? Marketingga kerak. Mana yozib qo'yganmiz. Bizga yo'q ko'p pul kerak, ya'ni marketingga 200 ming rejalashtirganmiz. Bu Qozog'iston bozoriga chiqish uchun. Biz o'z Qozog'istonga chiqib, o'sha O'zbekistonda IT hub qilib, boshqa SNG davlatlari bilan qamrovini olmoqchimiz. Bu orqali O'zbekistondagi mutaxassislarimiz boshqa o'sha davlatdagi zakazlarni ham olishi mumkin bo'ladi va biz qamrovimizni ham oshiramiz, chunki O'zbekiston bozorida tadbirkorlik subyektlari ko'p bo'lgani bilan IT xizmatiga ishi tushadiganlari atigi 20% dan iborat. Bu degani ular qaysidir ma'noda reklamaga yaxshi harakat qilishmayapti. Hatto bugungi kunda raqobat juda ham katta, lekin har bitta tashkilot o'zining saytiga ega emas, Telegram botiga ega emas, ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha sahifalarga ega emas. Bu endi o'sib borayotgan bozor. Qozog'istonda bo'lsa, bu uje ancha hozir pikiga chiqqan vaqt, o'shaning uchun Qozog'iston bozoriga kirish uchun kerak. Bu shunaqaki IT aksar biznesmen uchun Xitoy tilida tushunmaydi-da uni. Ish qanchalik sifatli, qanaqa bajarildi. Shuni mexanizmi qanaqa bo'ladi uni ish sifatini o'lchab beriladigan qilingan. Bizda birinchi navbatda arbitraj tizimi bor. Bu eng oxirgi holatda, ya'ni ish beruvchi mutaxassisdan qoniqmasa, o'zining shikoyatini qoldiradi. Men ishdan qoniqmadim. Endi biz uni o'sha biz arbitraj bo'limimiz ko'rib chiqadi. Ish beruvchi nimani so'ragan edi, mutaxassis nimani qilib berdi, ya'ni kim haqqi, kim nohaq. Shunga qarab muammoni, situatsiyani hal qilamiz. Bu eng oxirgi holat. Ungacha bo'lgan nimada prioritetlarda bizda support tizimimiz bor. Support tizimimiz orqali so'rasa bo'ladi. O'sha mutaxassis aloqaga chiqmayapti, misol uchun. Biz O'zbekistonda bu odatiy holat. Mutaxassislar aloqaga chiqmay qolish mumkin. O'shasi to'g'ri. Vaziyat undan ham murakkabroq. Murakkabroq albatta. Ha, murakkabroqligini aytaman. Bitta to'lqinda gaplashamiz. Tushunaman nima de. U yozgan kodni masalan, bu yerda ko'ringan mutaxassis yaxshi qilib berdi deyishi mumkin, lekin amalda dabdala bo'lishi mumkin sifati. Tadbirkor uni tushunmaydi, chunki u dasturchi emas-da, u ish qanchalik sifatli qilingani. Mana shu tomondan ko'p bo'ladi. Mana dasturchilar orasida birinchi aytiladigan gap bo'lmapti, dabdala qilishganiga qaytadan yozish kerak deyishadi. Har bir yangi dasturchi qaytadan yozish kerak deydi. Shunga bu yozilgan narsani monitoring qiladigan qanaqadir xizmat kerak bo'ladi u yerda ishonchliligini ta'minlash. Bizda loyihalar boshqaruvi bor. O'sha ish beruvchi agar o'zini ishonchi komil emasmi, ish darajasini o'zini riskiga olib baholay olmaydimi, unda u loyiha boshqaruvini yollasa bo'ladi. Biz Mohir dev platformasida o'qib chiqqan nimalarni yuklaymiz. Nimalar? Loyiha menejerlarni platformaga yuklaymiz. Ularga taklif kelib tushadi. Xuddi shunaqa o'sha IT sohasidagi palon xizmatni boshqarib berishing kerak. Loyiha menejeri boshqarib beradi. Sifatda o'sha kerakli natijada o'sha ish beruvchini huquqlarini himoya qilib beradi mutaxassislar. Firuz Allayev shaxsiy tajribasida ham ancha fan degan dasturchilar uchun ko'p savol beradi. Biz o'zimiz ham biz mana ishlab chiqarish bilan ham shug'ullanganmiz 7 yil davomida. Juda ham odatiy hol, chunki dasturchi tilini tushunishi juda ham boshqa masala. Hamma o'zini usulida yozgan, muammolar juda ham ko'p. Doim qaytadan yozish kerak deydi. Boshqa odamni kodini tushunib yoki bo'lmasam u ham clean code deydi. Endi chuqurlashib ketsa, ya'ni u o'sha loyiha boshqaruvi o'shani nazorat qilish kerak-da. Dokumentatsiya deydi, har bitta narsani hujjatlashtirish, kodni qanaqa yozilganligi, etaplarda topshirilish natijalarini ish beruvchilar bilmaydi. U nafaqat O'zbekistonda, o'zi xalqaro maydonda ham hamma ish beruvchi ham o'shaning uchun pand edi freelancerlardan. Sal o'zgartiribsizlar modelni. Sizlar ishlab turgan platformaga pul so'rasa, o'zingizlar mablag'ingizlar bormi, necha pul butdan so'rasa, nima o'zgardi shu kunda-da?
Özümüz mablağımız 20 ming atrofida bor. O'shani ushab turibmiz. Ya'ni xodimlarni sadirjaniya qilish, oyliklarni to'lash platformasiga doimiy ravishda features, ya'ni qo'shimchalar qo'shib kelyapmiz. Lekin reklamaga hozir xarajat qilganimiz yo'q. Organik tarzda o'sib boryapti. O'sha sarafanli radio orqali yoki tadbirkorlar doirasida o'sha ustozlar tavsiyalari bilan rivojlanib kelyapti. Shunga ozgina yetmayapti 220 ming. Uni ko'rib chiqsa bo'ladi. Bitta transhda emas, biz ikkita yoki uchta transhda yoki bo'lmasa qanchadir qismiga qanchadir nima ko'rib chiqsak bo'ladi. Hozir UZVC yoki boshqa nimalar bilan ham gaplashamiz. O'shaning uchun ya'ni bir kollegiyalar yutgan konkurslar bor edi-ku, to'g'rimi? Biz hozir firmerovat qilasiz. Rahmat. Shahzod Akbarjon, rahmat sizlarga. Bugun hamma tizimda, hamma sohada raqamlashtirish ketyapti. Juda ham dolzarb startup. Umid qilamizki, bu startuplaring jamiyatga juda katta foyda keltiradi. Sog' bo'linglar. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Demak, yarim finalga yetib kelgan startup g'oya egalarining ilk beshligi o'z taqdimotlarini o'tkazishdi va natijalar bizda aniq. Barcha startup g'oya egalarini mana shu sahnaga yana bir bor taklif qilamiz. Marhamat. Sizlarni hozir kimning startupi tasdiqlanadigan bo'lsa, aytib o'tishimiz kerak, u akseleratsiyaga jo'natiladi. Akseleratsiyada ham yana bir bor akseleratsiyadan o'tganidan keyin final bosqichiga sizga final bosqich uchun yana bir marta kelishlaring kerak bo'ladi g'oliblik uchun oxirgi etapga. Demak, kimlar bugun akseleratsiyaga yo'llanma oladi? Marhamat, hakamlarimizdan eshitamiz. Davronbek loyihani ko'rdik, kamchiliklarini aytdik, ya'ni o'sha marketing va amalga oshirish jihatidan xarajatlarni ko'rib chiqish kerak. Lekin vaziyatni ko'rib, sizni keyingi bosqichga, ya'ni akseleratsiyaga o'tkazishga qaror qildik. Tabriklayman. Vyacheslav, sizga bugun hadib etamiz. Tabriklaymiz. Akseleratsiyadan to'g'ri o'tgansiz, lekin yana bor loyihangizni undan ham yaxshilash uchun совершенствование нет предела дегенде. Сіз акселерация тавсия қыламыз. Рахмат. Мохина, сіздікіні екі өткен сафарым ешкендік. Сіздік ілмей асасларыңыз етерлікші болмады. Шын үшін, ена бұл бойынша чекім мәң. O'zi siz davom eting, ishlashni davom eting. Kengroq asoslashingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Bugunchalik sizni o'tkaza olmadik. 4-chi loyihamiz onlayn ta'lim tizimi Akbarjonning keldi. Xo'sh, hakamlar bilan biz bal qo'yib chiqdik. Xolis bal qo'yilganda sizning loyihangiz keyingi bosqichga o'tmadi. Albatta bundan xafa bo'lmang, chunki hammasi oldinda. Siz va loyihangizni rivojlantirib, keyingi bosqichlarda qatnashishingiz mumkin. Voy ko'rib chiqildi, savollar berildi, shulardan kelib xulosa qilindi. Omad. Demak, 5-chi loyiha Shahzod loyihasi, bu ishlab turgan loyiha. Biz tavsiyalarni berdik, lekin loyiha har tomondan yaxshi amalga oshirilgan. Shu uchun sizni ham o'tkizdik. Finalda ko'ramiz. 3 kishiga nasib etdi keyingi bosqichga o'tish. Biz esa keyingi ko'rsatuvimizda yana 5 nafar startup g'oya egasining aynan yarim final taqdimoti bilan tanishamiz. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan innovatsion rivojlanish agentligiga o'z minnatdorligimizni bildiramiz hamda homiylarimiz ham bor, kichik biznesni rivojlantirish jamg'armasi hamda biznesni rivojlantirish banki. Yoshlarni kuzatishda davom eting. Menga pul kerak shousi davom etadi. Buguncha esa xayr. Mm-hmm.